Hurmatli haydovchilar, O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.1 moddasiga binoan transport vositasini boshqarish vaqtida haydovchilarning telefondan foydalanishi bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Bunda telefondan quloqchinlar orqali va qo'llarni ishlatmasdan turib so'zlashuvlar olib borish imkoniyatini beradigan boshqa uskunalar orqali foydalanish mustasno. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingiz va o'zgalar sog'lig'iga befarq bo'lmang.